Qaraxanlılar xanlığı 840 yıldan 1212 yıllar arasında bugünkü Qashqarni merkezi şehir qilgan. Sharqiy Turkiston ve O'rta Osiyo tuproqlarida hüküm sürgen bir Türk davlatidir. Miladiye 850 yıldan 880 yılları Bilgakul Qıdırxan Qaraxanlılar sulalesini qurgan. Qaraxanlılarning poytaxti ikki bo'lib Qashqar va Balasaxun edi. Qashqar Urdu kent deyiladi. Buning ma'nosi xon shohlar turadigan markaz. Chunki bu shaharning havosi nihoyatda yaxshi edi. Biz mushu Qaraxanlılar davrida, ya'ni 10-asrda Sultan Sutuq Boraxonning tashabbusi bilan islom diniga e'tiqod qilishga boshlagan. Bir millatning diniy jihatdan bundoq yanglishi oson yuz beradigan ish emas edi. Bu 100 yilga suzilgan kurashlar orqali amalga oshgan. Qaraxanlılar davrida bizning ikki olimimiz yetishib chiqqan. Biri Mahmud Qashqari, ya'ni biri bo'lsa Yusuf Xos Hojib. Mahmud Qashqari 11-asrlarda yashagan büyük Uyg'ur olimi. Uning dunyoga mashhur bo'lgan asari Turkiy tillar divonidir. Mahmud Qashqari 1008-yili bugungi Qashqar shahri Upal yezida Oziq kentida tug'ilgan bo'lib, Qaraxanlılar xon jamiyati avlodidir. Uyg'urlar ichidan chiqqan büyük olim, adib, dunyoga dog'liq tilshunos. U 1008-yili tug'ilib, 1105-yili 97 yoshida vafot bo'lgan. Qaraxanlılar davridagi Uyg'ur madaniyatining mashhur namoyandasi bo'lgan talantli olim, mutafakkur, adib Yusuf Xos Hojib 1019-yili Balasaxunda tug'ilgan. Adib o'zining Qutat Xubilik nomli nadir asarini 1069-yili Qashqarda yozib, uni Qaraxanlılar xoni Bug'ra Ali Hasanga taqdim qilgan. Qaraxanlılar xoni bu asarga yuksak baho berib, muallifga Xos Hojiblik unvoni berib, o'ziga eng yaqin maslahatchi qilgan. Adib 1085-yili Qashqarda vafot bo'lgan. Tarixchi olimlar Qaraxanlılar davrini Uyg'urlarning madaniyat jihatdagi uyg'onish davri edi deb ta'riflagan. Mundaq uyg'onish davri Yevropada 14-15-asrlarda bo'lib o'tgan. Bizda bo'lsa Yevropadan 400 yil burun, ya'ni 11-asrda bo'lib o'tgan. Masalan, Biruni Quyosh markazlik nazariyasini isbotlab chiqqan. Mahmud Qashqari bo'lsa yer sharining duglakligini isbotlab 11-asrda dunyo xaritasini chizib ko'rsatgan. Bu italiyalik Galiley nazariyasidan 562 yil burun, Polsha olimi Kopernikdan 460 yil burun o'tirg'a qo'yilgan ilmiy haqiqatlar edi. Qaraxanlılar sulalasi 9-asrning boshlaridan 13-asrgacha qadar hukm surib, 1222-yili yo'qotilgan. Qaraxanlılar sulalasining oxirgi davrlarida har qaysi joylarda xalq qo'zg'olonlari ko'tarilgan. Qaraxanlılar sulalasi dal shunda xalq qo'zg'olonlarining zarbisi ostida ojizlashib, yemirilishga boshlagan.